assalomu alaykum virtual darsga xush kelibsiz siz bilan farhod dadajonov bugungi darsimizda go dasturlash tilidagi dan foydalanishni o'rganamiz channel bu go bir biri bilan aloqa qilishda ishlatiluvchi muhit hisoblanadi uni o'zbekchasiga quvur deb tarjima qilsak bo'ladi ya'ni xuddi quvurga o'xshab ma'lumotni quvurni bir tomondan jo'natamiz va narigi tomondan qabul qilib olamiz masalan dasturimizda ikkita gorutin bo'ladigan bo'lsa ulardan biri ikkinchisiga ma'lumotni jo'natishi kerak bo'lsa buning uchun channeldan foydalaniladi channellar buffered yoki unbuffered bo'lishi mumkin ular haqida darsimiz davomida to'xtalib o'tamiz endi yangi channel obyektini yaratishlik uchun quyidagicha yoziladi demak channel make funksiyasini chaqiramiz va uning ichida channelni e'lon qilishlik uchun chen kalit so'zi ishlatiladi undan keyin mana shu channelni turi berilishi kerak channelni turi sifatida masalan string integer yoki boshqa tur bo'lishi mumkin bu degani bitta channeldan faqatgina bir xil turdagi ma'lumotlarni jo'natishimiz mumkin degani keling hozircha string turidagi channelni yozamiz mana channel o'zgaruvchisini e'lon qilib oldik endi unga ma'lumotni jo'natishlik uchun chiziqcha ishlatiladi ya'ni uni otini yozib kichkina belgisi va ayru yoziladi ya'ni mana shu chiziqcha yordamida channelga ma'lumot uzatiladi ushbu channel string turida bo'lgani uchun tabiiyki unga string turidagi ma'lumotni jo'natishimiz kerak masalan keling anor deylik demak agarda ushbu chiziqcha channelni nomidan keyin yozilsa bu degani mana shu channelga ma'lumotni jo'natilayotgan tomonni bildiradi demak ushbu anor qiymati mana shu channelga jo'natilyapti endi channeldan ma'lumotni o'qishlik uchun esa buni aksi yoziladi ya'ni channel deb yozib undan oldin chiziqcha qo'yiladi bunday yozsak channeldagi ma'lumotni o'qib olyapmiz degani xohlasak bu ma'lumotni bironta yangi o'zgaruvchiga o'qib olamiz masalan value ikki nuqta barobar channeldan mana shunday qilib ma'lumotni o'qib olamiz xohlasak o'zgaruvchi qo'ymasdan turib uni to'g'ridan to'g'ri terminalga yozamiz demak fmt printline chaqirib channeldan kelayotgan ma'lumotni o'sha printlinega mana shunday qilib berib yuboramiz ammo agar hozir dasturimizni shu turishda ishga tushirib yuboradigan bo'lsak unda dedlok xatosi kelib chiqadi keling buni o'z ko'zimiz bilan ko'ramiz demak terminalni ochib dasturimizni ishga tushiramiz mana aytganimdek dedlok xatosi kelib chiqdi xatoni sababi nimada bu xatoni sababini tushunishlik uchun davomini eshitamiz avval boshdan channellar unbuffered, ya'ni bufersiz hisoblanadi ya'ni mana shunday tartibda e'lon qilingan channel unbuffered channel hisoblanadi ushbu channelni buferi bo'lmaganligi sababli ma'lumot qachon jo'natilishi mumkin qachonki uni qabul qiluvchi taraf tayyor bo'lgandagina ma'lumotni jo'natish mumkin bo'ladi endi agarda buffer channel bo'ladigan bo'lsa ma'lumotni jo'natish uchun narigi tomonni tayyorligi shart bo'lmaydi chunki ma'lumotni jo'natishda u bafferga qo'yib qo'yiladi va narigi tomon qachon tayyor bo'lsagina u o'sha bafferdan ma'lumotni o'qib oladi demak mana shu baffer va anbaffer chane farqi endi ushbu holatda xato nimaga kelib chiqdi bu holatda biz ko'rib turganimizdek channelga yozish va undan o'qish amallarini bitta main gorutini o'zida bajaryapmiz channelimiz anbafferd bo'lganligi sababli channelga ma'lumot yozishdi. U kanal blokirovka bo'lib turadi bu yerda esa ma'lumotni o'quvchi kod hali ishga tushmadi shu sababli mana bu yerda dasturimiz ishlashi qotib qoladi ya'ni deadlock vujudga keladi endi ushbu muammoni hal qilishning ikki xil yo'li bor uni birinchi yo'li bu mana bu kanalga yozish amalini boshqa gorutinda bajarish ikkinchi yo'li esa ushbu channelimizni buffer channelga aylantirish ularni ikkalasini ko'rib chiqamiz avvalo keling channelimizni channel qilamiz channelni baffer qilishlik uchun make funksiyasiga yana bitta parametr beriladi ya'ni size masalan keling unga ikki beramiz ya'ni bafferda ikkita ma'lumot saqlashimiz mumkin degani endi channelimiz baffer bo'lganligi uchun uni o'quvchi tomon tayyor bo'lishi shart emas ya'ni ushbu ishni bitta gorutinni ichida ham bajarishimiz mumkin degani channelga xohlasak ikkita ma'lumot ham jo'natishimiz mumkin masalan keling ikkinchisini olma deymiz va channeldan o'qib olishni ham ikki marta de bajaramiz demak ikkita de ma'lumot o'tganimiz uchun undan ma'lumotni ikki marta o'qishimiz kerak saqlab endi dasturimizni yana bir marta ishga tushirsak mana yani natijani ko'rib turibmiz bitta gorutin o'zida o'sha channelga ikkita ma'lumot jo'natdik va shundan so'ng ma'lumotlarni o'qib oldik channelimiz buffer channel bo'lganligi uchun ushbu ma'lumotlar bu yerda bafferga tushib turdi undan so'ng channelni o'quvchi tomoni tayyor bo'lganda ma'lumotlar bafferdan o'qib olinib mana bu yerda terminalga chiqarildi juda judayam yaxshi endi muammoni hal qilishni ikkinchi yo'li bu channelga yozish amalini alohida borutingda bajarish keling channelimizni yana unbuffer qilamiz terminalni yopib turib demak mana bu channelga yozish amallarini alohida anonim go rutinda bajaramiz go deb yozib fank deb yozamiz jingalak qavslarni ichida bu ishlarni bajaramiz va jingalak qavsni yopib qavs qo'yamiz demak mana bu anonim go rutinni ichida channelga yozish amali bajarilyapti esingizda bo'lsa go rutin alohida tredda ishga tushib ketadi va dasturni ishlashi mana bu yerdan darhol davom etib ketadi de. demak bu yerda hozir channelimiz unbaffer channel keling dasturimizni sinab ko'ramiz mana natijani ko'rib turibmiz xuddi avvalgidek bo'ldi keling channeldan foydalanishga yana bir misol ko'rib chiqamiz demak bu yerda ko'rib turganimizdek main goрu ichida yangi channel obyekti e'lon qilingan ushbu channel integer turda undan keyin get random number degan funksiya gorutin sifatida ishga tushirib yuborilyapti va unga mana shu channel obyekti argument sifatida berib yuborilgan keling get random namberni ko'ramiz demak mana uni ichida e, mana shu kod yordamida yangi tasodifiy son hosil qilinadi va uni qiymati number o'zgaruvchisiga beriladi e, bu ish mana shu for loopni ichida bajarilyapti 3 marta demak 3 marta tasodifiy son hosil qilinadi undan so'ng slip yordamida 1 soniya kutib turiladi va mana shu nam birni demak channelga jo'natioryapti bu narsa e'tibor bering 3 marta bajarilyapti ya'ni bizda 1000 gacha bo'lgan 3 ta tasodifiy son 1 soniya oralig'ida channelga jo'natilishi kerak demak ushbu for loop'i bajarib bo'lingandan keyin esa close funksiyasi yordamida channel yopilyapti demak channelni ishlatib bo'lingandan keyin uni doim close qilish tavsiya etiladi channelni yopib qo'yishimiz kerak demak mana get random number. endi main funksiyasiga qaytamiz bu yerda bu channeldan range kalt so'zi yordamida random number o'qib olinyapti oldingi misolimizda channeldan ma'lumotni o'qishlik uchun mana bu chiziqchadan foydalangan edik endi channeldagi barcha kelayotgan ma'lumotlarni o'qishlik uchun e, rencdan foydalanib uni for ichida ham o'qishimiz mumkin ekan demak range qilib channel yoziladi va undan kelayotgan har bir ma'lumot mana shu random number o'zgaruvchisi ichida bo'ladi va uni demak terminalga tasodifiy son deb chiqarilyapti bu narsa uch marta bajarilishi kerak keling ushbu dasturimizni ham ishlatib sinab ko'ramiz mana natijani ko'rib turibmiz yana bir marta ishga tushiradigan bo'lsak yana 3 ta har xil tasodifiy son chiqishi kerak demak dasturimiz kutilgandek ishlayapti endi keling channellardan foydalanishga yana bir misol ko'rib chiqamiz demak bu yerda ko'rib turganimizdek main gorutinda ikkita channel e'lon qilingan string turidagi va ularning ikkalasi ikkita alohida gorutinda ishlayapti birinchi gorutinda channelga tez degan matn yozilyapti va undan so'ng 100 millisekund kutiladi ikkinchi gorutinda ikkinchi channelga second degan matn yoziladi va undan so'ng 2 soniya kutiladi ya'ni birinchi gorutin ikkinchisiga qaraganda ancha tez bajarilishi kerak chunki bu yuz milli sekundgina xolos e'tibor bering ularni ikkalasi ham cheksiz ishlovchi for ichida yozilgan ya'ni doimiy ravishda ishlaydi main funksiyasida ham doimiy lup turibdi va unda ikkala channeldan o'qish amali bajarilib ularni ma'lumoti terminalga chiqarilyapti keling mana shu dasturni qanday qilib ishlashini guvohi bo'lamiz demak terminalni ochib dasturimizni ishga tushiramiz e'tibor bering birinchi safargina faqat tez konsolga birinchi marta chiqarildi undan so'ng tez ma'lumot jo'natilayotgan kanal yuz millisekundda bajarib bo'lingan taqdirda ham nimagadir u ikki soniyada chiqarilyapti ya'ni ikkala kanaldan kelayotgan ma'lumotni chiqarishlik uchun baribir ikki soniya ketyapti buni sababi nimada buni sababi mana bu yerda ikkinchi kanalni kutishlik uchun ikki soniya ketib qolyapti ikki sekundlik blokirovka vaqt ketganligi uchun birinchi gorutidan kelayotgan ma'lumot ham baribir ikki soniyadan keyin chiqarilyapti endi ushbu muammoni hal qilishlik uchun ya'ni qaysi kanaldagi ma'lumot kelishidan qat'iy nazar uni darhol terminalga chiqarishlik uchun select statementdan foydalanishimiz mumkin select statement haqida keyingi darsimizda o'rganamiz shu yerda bugungi darsimiz nihoyasiga yetdi e'tiboringiz uchun rahmat